Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligining tashabbusi bilan va Respublika maxsus komissiyasi qaroriga muvofiq homiylik xayriyalarini muvofiqlashtirish markazlari tajribasi joriy etildi. Yuqorida qayd etilgan jihatlari bilan ushbu tizimni bugun juda zarur deb hisoblaymiz. Bu tizimni joriy qilinishi bilan biz bugungi kundagi juda murakkab va qiyin sharoitda bir nechta masalalarni va bir nechta muammolarni hal qilishga erishamiz. Birinchi masala, karantin davrida biz muloqotlarni maksimal darajada kamaytirishimiz kerak. Biz xayriya homiylik harakatlarini bitta tizimga jamlab, alohida bu narsalarni amalga oshirishdagi noo'rin, bilib bilmas, o'zini sog' yoki kasal ekanligini hali belgilamagan insonlarni xonadonga kirib borishi yoki bo'lmasam bu boradagi shaffoflikni umuman rioya qilinmayotganligini ham oldini olgan bo'lamiz. Ikkinchi talab, bitta tizimda amalga oshirilayotganda xayriya homiylik harakatlarining yo'nalishi aniq manzilli, muddatli va shaffof bo'lishi ta'minlanadi. Markazlar orqali jismoniy va yuridik shaxslarning beg'araz yordamlari sanitar-gigiyenik talablar nuqtai nazaridan to'liq ko'rikdan o'tkaziladi. Karantin talablariga qat'iy rioya etilgan holda maxsus kiyim-bosh va shaxsiy himoya vositalari bilan ta'minlangan holda ehtiyojmandlarga yetkazib beriladi. Men keyin ana shu tizim qanday tashkil etilganligi to'g'risida alohida to'xtalib o'taman. Biz tadbirkorlarga hech qanday qarshiligimiz yo'q. Ularning homiylik xatti-harakatlarini to'la qo'llab-quvvatlaymiz. Ammo ko'rsatilayotgan yordamlar mahallalar bilan kelishilgan holda tegishli tibbiy ko'rik va sanitariya talablariga muvofiq oilalarga olib kirilishi maqsadga muvofiq. Biz qabul qilingan masofaga to'liq rioya qilishimiz va oilani muloqotdan maksimal ravishda ehtiyot qilishimiz darkor ekanligi esdan chiqishi kerak emas. Ana shu maqsadda Toshkent shahrida UzExpo markazining birinchi pavilyonida markaz tashkil etildi va bu markaz O'zbekiston Respublikasi Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligining homiylik xayriyalarini muvofiqlashtirish markazi Toshkent shahri uchun xizmat qiladigan markazni tashkil etildi. Bu markaz kechadan tashkiliy masalalarni hozirdan mana asosiy maqsadli harakatlarini boshladi. Biz hududiy markazlarning manzili va bog'lanish uchun telefon raqamlarini yana qo'shimcha beramiz, chunki qolgan 13 ta hududda bugundan boshlab tashkiliy ishlar boshlanadi. Toshkent shahrining homiylik xayriyalarini muvofiqlashtirish markazining kol bo'limi, ya'ni telefon orqali chiqish bo'limining telefon raqami 1197 ekanligini barcha ijtimoiy tarmoqlarda ko'rsatib o'tildi. Markazlarda homiylik yordamlari, oziq-ovqat mahsulotlari va dori-darmon vositalarining sanitar holati to'liq ko'rikdan o'tkaziladi. Ehtiyojmand oilalarga berilgan xayriya yordamlari haqida ma'lumotlarni jamoatchilikka muntazam yetkazib boramiz. UzExpo markazida tashkil etilgan markaz o'z faoliyatini manzilli, muddatli va aniq tartib asosida olib boryapti. Kecha markazga homiylar tomonidan 5 tonna yog', 10 tonna piyoz, 5 tonna guruch, 20 tonna 2 turdagi makaron, 10 tonna 250 kilogram kartoshka, 5 tonna shakar, 10 ming dona niqob, maska, 20 ming dona qo'lqop, perchatka, 5 ming dona bir marta ishlatiladigan kombinzon to'plandi. Hozir mana men o'sha markazdan kelyapman. Hozir o'zida bitta homiyimiz 50 tonna un, 50 tonna guruch va 10 tonna yog'ni markazga yetkazdi. Men aytmoqchimanki, yana bitta muammo hal bo'ldi.
Chunki ko'pgina homiylar ana shunday og'ir davrda xalqqa qanday yordam berish usuli va buni qay orqali qilish to'g'risidagi savollari uni bu yordamni kechikishiga yoki bo'lmasam umuman amalga oshirmasligiga sabab bo'layotgani bu yangilik emas. Bugun Toshkent shahrining 350 ta xonadoniga 8 turdagi oziq-ovqat mahsulotlari taqdim etiladi. Bu bizning birinchi qadamimiz, chunki bugungi boshlanayotgan ishimiz dunyo tajribasida juda ham kamdan kam uchraydigan tizim yaratildi. Ana shu tizimni juda ham aniq ishlashi uchun, xuddi soat mexanizmida ishlashi uchun bizga bir necha kun vaqt kerak bo'ladi. Men alohida maxsus komissiyaning iltimosini va markazda xizmat qilayotgan barcha xodimlarning iltimosini sizlarga yetkazmoqchiman. Agar volontyorlarimizda bu markazda ishlash uchun qandaydir yordam tariqasida yoki bo'lmasam komissiya bu markaz qanday ishlayapti, uni shaffofligini kuzatish uchun bemalol markazga kelib o'z yordamini berishi va barcha jarayonni kuzatishi mumkinligini alohida ta'kidlab o'tmoqchiman. Mahallalarga tarqatishda Toshkent shahrining 11 ta tumaniga 2 tadan, ya'ni 22 ta Damas avtomashinasi ajratildi. Bu avtomashinalar to'liq har yurgandan keyin, har oilaga kirgandan keyin to'liq mahallaga kirilgandan keyin to'liq sanitar ishlovdan o'tkaziladi va ular mahallaga yetib borganda mahalla raisi hamrohligida ushbu yordam oilalarga kiritib boriladi. Bu borada men alohida aytib o'tmoqchiman. Mahalla raisi ham oilani o'sha olib kirilayotgan eshikdan yiroq turadi va olib borgan volontyorlarimiz bu borada oziq-ovqatlarni va kerakli anjomlarni volontyorlar olib kirib olib borishadi. Volontyorlar ham oilaga kirishmaydi, ular eshikni oldida qo'yib, uy bekalari yoki bo'lmasam oila a'zolari u berilgan homiylar yordamini qabul qilib olishadi. Mahsulotlar va xonadonga tashrif buyuruvchilar karantin talablariga to'la rioya etilishi shart. Chunki biz hozir tibbiyot xodimlari, sanitar epidemiologik xizmat vakillari yordamida bu jarayonda ishtirok etayotgan volontyorlar ham, bizning xizmatchilarimiz ham sanitar epidemiologik talablar bo'yicha doimiy eslatmalar va o'qishlarni amalga oshirishyapti. Shuni aytmoqchimanki, qaysi oilada nimaga ehtiyoj bor, qaysi oila qanday yashaydi, buni mahalladan yaxshi biladigan tuzilma yo'qligini biz bilamiz, lekin agar bu borada qandaydir bir kamchiliklarimiz bo'ladigan bo'lsa, biz albatta ana shu jarayon orqali o'zimizni mahalladagi vaziyatni bilish bo'yicha har qanday harakatlarimizni to'g'rilab olamiz va davr talabi, zamon, bugungi kundagi vaziyat shuni talab qilyaptimi? Demak, har bir mahalladagi rais va uning o'rinbosarlari oilalarni qo'llab-quvvatlash, ularni ehtiyojmandlik darajasini bartaraf etish bo'yicha qiladigan xatti-harakatlarni aniq manzilli, shaxsga qaratilgan, oilaga qaratilgan qilib amalga oshirish maktabini ana shu yagona tizim orqali amalga oshirishimizni aytib o'tmoqchiman. Vazirlik aholining yordamga muhtoj qatlamiga xayriy yordamlarni shaxsan yetkazish istagida bo'lgan nodavlat notijorat tashkilotlari vakillari hamda saxovatpeshan insonlar, ko'ngilli volontyorlarni ushbu xayriya tadbirlarda yaqindan hamkorlik qilish va jarayonda qatnashishga taklif etadi. Homiylarga ham tegishli tibbiy vositalar va kiyim-kechaklar beramiz. Ular mahalla vakillari hamrohligida ushbu yordamlarni manzilli yetkazadilar. Hammamizning maqsadimiz bir. Kasallik keng tarqalib ketishini oldini olish. Biz qanchalik karantin talablariga javob beradigan bo'lsak, beradigan homiylik xayriy yordamlarimizni oilani salomatligiga jabr chekmaydigan qilib yetkazsak, albatta bu katta jarayonni to'xtashiga va bizning barcha statistik ko'rsatkichlarimiz pasayib borishiga erishishimizda yutuqlarga qadam qo'ygan bo'lamiz. Shunday ekan, xayriya tadbirlarini o'zaro yaqin hamkorlikda karantin talablariga muvofiq tarzda amalga oshiraylik. Men
kirish so'zimni yakunida yana bir bor eslatmoqchiman. Biz ana shu yagona muvofiqlashtirish markazini tashkillashtirish orqali mamlakatimizda demokratik jarayonlarni amalga oshirishda va karantin talablariga javob berishda ijtimoiy sherikchilik va jamoat nazorati degan juda ham muhim talablariga javob berishga albatta harakat qilamiz va bu borada o'zimizni tarixiy tajribamizga ega bo'lamiz degan umiddaman. Chunki karantin talablariga javob berishga biz erishamiz yagona tizim orqali. Manzilli yordam, bugun e'tirozlarga va gumonlarga sabab bo'layotgan o'sha manzilli yordammi siz nodavlat notijorat tashkiloti vakillari, davlat idoralarining vakillari aniq egasiga yetib borayotganini kuzatish va buni amalga oshirish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Homiylikning shaffofligini ta'minlaymiz. Chunki homiylar berayotgan bu yordam qayerga ketyapti, qanday taqsimlanyapti, buni ham aniq harakatlar bilan amalga oshirishda o'zimizni tajribamizga ega bo'lamiz va bu tajribani natijasida biz ana shunday og'ir va murakkab kasallikni ustidan g'alaba qilish imkoniyatimiz ega bo'lamiz. Va men alohida aytmoqchiman, butun dunyo bugun juda ham murakkab davrdan o'tayotganda juda ko'p muammolarga duch kelyapti va Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining rahbarini kuni kecha chiqqan axboroti va xulosasiga binoan bugungi kundagi koronavirusning pandemiyasi ikkinchi jahon urushidan keyin bo'lgan birinchi juda ham og'ir jarayon. Ana shunday og'ir jarayonda biz hamjihatlik bilan bir-birimizni bitta ish qilayotganimizni va mamlakatimiz fuqarolarini hammasini bu karantin jarayonidan sog' salomat va yaxshi natijalar bilan chiqishda birgalikda hamkorlikka chaqirib qolaman.